Barchaga assalomu alaykum. Sizlar ayni damda Otabek Akhadov kanaldasiz. Hozirgi zamonda barchamizdan bir narsalarni yashirmoqdalar. Shu sababdan bu videoni oxirgacha tomosha qiling. Alloh ko'rsatmasin, bir yaqinimizni yo'qotganimizda juda ham xafa bo'lamiz. Hattoki dod solib yig'lashimiz aniq. Bu holat insonlarga xos bo'lgan xislat hisoblanadi. Xo'p, lekin bu qiz nega yig'lamoqda? Bolasini yo'qotib qo'yganday yoki onasi o'lganday yig'layotgan bu qizning yagona dardi sevgilisini unga iPhone olib bermagani. Dunyodagi barcha insonlarga hozirgi kunlarda nimalardir bo'lmoqda. Chunki ularga shunday bo'lishini istagan odamlar bor. Agarda tayyor bo'lsangiz, barchani qiziqtiradigan sirlarga boy bo'lgan videomiz boshlansin. Demak, biz boshladik. Shu yaqin kunlarda agar men o'rgangan nazariyalar haqiqat bo'lsa, hozir sizga aytadigan gaplarim jamiki insoniyatni tashvishga soladi. Urush yillarida, ya'ni 1930-yillarda boshlangan Gitlerning yordamidagi u xoin reja bilan bizlar hech ham farqiga bormasak-da, u xoin rejaning qurboniga aylandik. Hali ham qurbon bo'lmoqdamiz. Hozirgi kunlarda insonlarning munosabatlari zaiflashganini barchamiz bilamiz. Hattoki yoshlarimizni 21 asrda baxtsiz, umidsiz va ko'p hollarda depressiyaga tushib qolayotganlari hech kimga sir emas. Ko'pchiligimiz o'zimizcha ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga jilmayib, kulib rasmga tushamiz. Go'yoki bizdan baxtli inson yo'qdek. Lekin telefonimizni qo'limizdan qo'ygan paytimiz, ya'ni yolg'iz qolganimizda u kulib tushgan rasmimizni ostidagi g'amgin insonga aylanamiz. Bizga nimadir kamlik qilayotgandek, yetishmayotgandek tuyulaveradi. Hozirgi kundan 100 yil oldin yashagan odamlarni bizdan baxtli yashaganining sabablari bor. U sabablardan hozir sizlarga aytadigan shunday bir sabab borki, eshitganingizda hayratdan yoqa ushlashingiz aniq. Barcha narsa 1 va 2 jahon urushining orasidagi bir vaqtda bu ikki ism tomonidan reja qilingan. Barcha narsa Rothschild va Rockefeller oilalarining xoin rejasi bilan boshlandi. Shu orada sizlarga qisqa bir eslatma. Masonlar va Illuminati tashkilotining orqasida bu ikki buyuk kuch bor. Ular o'z qora ishlarini asosan Illuminati tashkilot orqali amalga oshiradilar. Endi esa videoga qaytamiz. Bu ikki oilaning birinchi qilgan ishlari ovoz chastotasini inson miyasidagi ta'sirini o'lchash edi. Maqsadlari esa bu ovoz chastotasi orqali insonlarni boshqarish va ularni tuyg'ulari orqali cho'ktirish, ya'ni umidsizlikka tushirish edi. Hattoki bu narsani urushlarda g'alaba qozonish uchun dushmanlar uchun ishlatmoqchi bo'ldilar. Hattoki ishlatdilar ham. Ovoz chastotasi tajribasini 2 jahon urushida Gitler orqali sinab ko'rdilar va shu tarzda birinchi bora urushlardagi ta'sirini bilib oldilar. Ko'pchilikda savol tug'iladi. Nima edi ular kashf qilgan bu narsa? Qanday qilib insonlarni ovoz chastotasi orqali ta'sir ostiga olishlari mumkin edi? Dunyoning eng kuchli olimlaridan biri bo'lgan Nikolas Teslaning shu so'zi bilan davom etamiz. Agar siz koinotning sirini bilmoqchi bo'lsangiz, chastota va tebranish qonunlarini ko'rib chiqing. Nikola Tesla. Bundan bir necha yil oldin yaponiyalik olim Masaru Emoto suv orqali o'z tajribasini o'tkazgan edi. U tajriba orqali Masaru Emoto suvni ovozlar va tuyg'ularga qarshi reaksiya berganini aniqlaydi. Har xil musiqalarni suvga eshittirib, u hodisani mikroskop orqali kuzatib turgan u olim suvdagi o'zgarishlarni ko'rib,
qayratdan yoqa ushlaydi. Inson vujudining ham ko'pgina qismini suvdan tashkil topganini hisobga olsak, ovozlarga va tuyg'ularga bergan reaksiyamiz mantiqan o'z o'rnini topmoqda. Bilim odamlari uchun hali ham sir sinoatga boy bo'lgan miyamizning ham ko'pgina qismi suvdan tashkil topgan. Xo'p, har xil ovozlar vujudimizda qanday reaksiya uyg'otmoqda? Ma'lum bir o'lchovga ega bo'lgan inson ovozining chastotasi shishani sindira olishini eshitgan bo'lsangiz kerak. Film tomosha qilarkan eshitadigan ovozlarimiz, ishga borib kelishimizda quloqlikda eshitadigan ovozlarimiz, maktabdagi har xil ovozlar, metrodagi, ishxonadagi, hattoki uxlashimizda ham har xil ovozlarni eshitamiz. Bir kun ichida bu ovozlar farqli tuyg'ularga sabab bo'lmoqda. Masalan, eshitgan qo'shiqlarimizda tinchlana olamiz, baxtli bo'la olamiz, hattoki depressiyaga tushib, qilayotgan ishimizdan ma'no topa olmasdan o'z jonimizga qasd qilishimiz ham mumkin. Bunaqa holatlar ko'p bora sodir bo'lgan. Buning sababini aniqlash uchun dunyodagi bir qator olimlar bir oraga kelib, har xil ovozlar, musiqalar qanday qilib inson miyasiga ta'sir o'tkazishi mumkinligi haqida o'z tajribalarini o'tkazishdi va bir ovoz chastotasi bilan qarshilashdilar. 440 Hz shaytonning chastotasi nomi bilan ham mashhur. Buni ko'pchiligingiz bilasiz. Ovoz molekulalarini bir soniyada tebranish soni ovoz chastotasining sonini anglatadi. Masalan, qulog'imizga eshitilishi qiyin bo'lgan eng past ovoz chastotasi 20 Hz. 20 Hz degani ovoz molekulalarini bir soniyada 20 marta tebranishini anglatadi. Eshita olishimiz mumkin bo'lgan eng baland ovoz chastotasi 20000 Hz. Bu esa bir soniyada 20000 marta tebranish deganidir. Qisqacha qilib aytganda, bu videodagi ovozga diqqat qiling. Bu ovoz chastotalari ustida olib borilgan tajribalar shuni anglatadiki, har bir chastotani inson miyasida va vujudida farqli reaksiyalar ro'y berishi aniqlandi. Hozirgi kunda millionlab insonlar bu ovoz chastotalarini har xil maqsadlarda ishlatmoqdalar. Masalan, insonlar o'zlarini baxtsiz his qilganlarida 396 Hz, bir mavzu bo'yicha qaror berish kerak bo'lganida 417 Hz, hayot energiyasining ortishi va xush kayfiyat uchun 528 Hz ovoz chastotasi ishlatilinadi. Lekin 528 Hz ovoz chastotasi yaratuvchiga, ya'ni Allohga bo'lgan ishonchni zaiflashishiga sabab bo'lar ekan. Zero bu narsani bir qancha olimlar ta'kidlab kelmoqdalar. 639 Hz ovoz chastotasi sevishganlarning hayotini bir maromda ushlashga yordam berar ekan. 432 Hz esa insonlarga foydali bo'lgan ovoz chastotasi ekan. Dunyodagi bir qancha olimlar azon ovozini chastotasini o'lchab ko'rdilar. Tekshiruvlar natijasi shuni ko'rsatdiki, azon ovozi 432 Hz'li ovoz ekan. Bu ovoz insonlarga xotirjamlik berishini aniqladilar. Azon ovozi eshitilgan paytda insonning miya faoliyati o'zgaradi va inson insoniylik qolibida turadi. Ya'ni barcha iymonga qaytadi. Bu narsalar isbotlangan va 100% fakt ma'lumotlar. Bu mavzuga boshqa videolarda to'xtalib o'taman. Bugun bizni qiziqtiradigan mavzu 440 Hz. Ya'ni shaytonning ovoz chastotasi. Olimlarning aniqlashicha 440 Hz insonlarni depressiyaga yo'liqtirishda va surishtirish, izlanish kabi tuyg'ularni zaiflashtirar ekan. Hattoki miyamizdagi eng kerakli nuqta bo'lib xizmat qiladigan epifiz bezini 95% ishdan chiqarishi aniqlandi. Bu kashfiyotdan biroz vaqt o'tgach, 1930-yillarning oxirida Rothschild oilasi bu kashfiyotni o'zlari uchun bir imkoniyat bilib, shaytoniy rejani tuzishni boshladilar. Ularning tuzib chiqqan rejalari butun dunyo aholisini zehnini qo'lga olish va shu orqali ularni boshqarish edi. Agar ular
440 GHz'dan foydalana olsalar, barcha insonlarni o'z dinidan chiqarib, Dajjol chiqqanida unga ergashib ketadigan inson turini yaratishni maqsad qilgan edilar va hozirgi kunda bu ishni deyarli uddaladilar. Bu gapimni birozdan keyin isbotlab o'taman. 1-chi va 2-chi jahon urushi o'rtalarida askarlarni psixologiyasiga ta'sir o'tkazish uchun 440 GHz'ni ularga eshittirardilar. Yetmaganiga o'sha paytlarda Rokafeller o'zi uchun radio stansiyasi qurdiradi va urush yillarida insonlarga 440 GHz'ni tinglattiradi. Shu soyada insonlar jahldor, qonxo'r bo'lib urushga chiqardilar. Bu narsa ularga kamlik qilardi. Ular butun dunyoga o'z ta'sirlarini o'tkazishni istadilar va buning eng oson yo'li musiqa sektori edi. Chunki musiqa butun dunyoda sevib tinglanardi. U paytlarda barcha qo'shiqlar va musiqalarning chastotasi 432 Gertz qilib belgilangandi. 432 Gertz da Allohga ishonch va insonlarni yaxshilikka undaydigan chastota bor edi. Bu yaxshi narsalar borligiga qaramasdan Rothschild va Rockefeller oilasi bu narsani tak-tugidan o'zgartirdilar. Angliya bilan bo'lgan shartnomada barcha musiqalar 440 Gertz qilib yaratilishi belgilandi. O'sha paytlarda bu narsa barcha davlatlar uchun majburiy qilib belgilandi. YouTube'da 432 va 440 Gertz'ni suv bilan bo'lgan tajribasini ko'rishingiz mumkin va 440 Gertz'ni suvga bo'lgan ta'sirini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz mumkin. Nazariyotchilarning fikriga ko'ra, 100 yillardan buyon biz insonlarga eshittirilayotgan qo'shiqlar orqali biz farqiga bormasak-da, hujayralarimizni zaharlamoqdalar. Buning ta'sirida miyamizdagi epifiz bezimiz ko'r bo'ldi va bir qancha haqiqatlarni ko'zimiz ochiq holatda ham ko'ra olmayapmiz. Ularning istaganidek qalb ko'zimiz ko'r bo'ldi. Barchamizga ayonki, gamburgerlarni inson sog'ligi uchun zararlari bor. Bu narsani bila turib iste'mol qilamiz. Chunki miyamiz bu narsani zararli ekanini sezmayapti. Sigaret insonlarni o'ldiradi desalar ham, barcha narsani his qilib, bila turib, bu narsaga rozi bo'lgan qanchadan-qancha insonlar bor. Chunki miyamizni bu narsalarni rad qiladigan qismini ular qo'lga oldilar. Har kuni 5 mahal namoz o'qishni o'rniga ketadigan 2 soat vaqtni O'zbekistondagi 60% aholi hozirgi kunda kamida 6 soat vaqtini TikTokda o'tkazmoqda. Chunki miyamizni bu narsa xato ekanligini aytadigan qismi afsuski ishlamayapti. Ya'ni epifiz bezimiz ko'r bo'lib ulgurdi. Barchamiz qo'l telefonlarimizga bog'lanib qoldik. Aslida bu narsa miyamizdagi epifiz bezimizni ko'r qilishiga qaramasdan, iPhone'ga asos solgan odam, ya'ni Apple'ning sohibi Steve Jobs o'z bolalariga iPhone va iPad ishlatishni taqiqlaganidan xabaringiz bormidi? Bu narsalarni takror-takror o'ylab ko'ring. Millionlarcha obunachisi bo'lgan dunyoning eng mashhur reperlaridan biri butun dunyoni oyoqqa turg'izadigan bu gaplarni aytgandi. Amerikadagi bir qancha mashhurlar haqiqatlarni bilsa ham, bu mavzuda hech kimga churq eta olmaydi. Ammo bu yigit jonimni olsalar ham, bu qo'rqinchli haqiqatlarni sizlardan yashira olmayman deb bu gaplarni aytgandi. Bu gaplardan keyin 2018 yil 18 iyunda bu yigit o'z mashinasida noma'lum ikkita odam tarafidan ayovsizlarcha o'qqa tutildi va bu yosh yigit shifoxonaga olib borildi va u yerda
bu hayotdan ko'zlarini yumdi. Sizningcha bu ishni kimlar qilgan bo'lishi mumkin? Albatta, masonlar va illuminatlarning orqasida turgan u ikki shaytoniy oila. Rothschild va Rockefeller oilalari. Bu ikki oila asosan o'z qora ishlarini Illuminati tashkiloti niqobida amalga oshirib kelmoqda. U mashhur reperning aytgan gaplardan keyin bir qancha qo'shiqchilar 440 Hz ovoz chastotasida qo'shiq aytishga tushdilar. Lekin 440 Hz da qo'shiq aytadigan eng mashhur xonandalardan biri Madonna barcha-barchani ortda qoldira oldi. Xabaringiz bor, Madonna 2019-yil barcha kelajakka bora olmaydi degan qo'shiq aytgandi va u qo'shiqdagi sahna ko'rinishida dunyoning kelajagiga oid bir qancha qo'rqinchli harakatlarni qilgandi. U sahna ko'rinishi masonlar niqobi ostida boshlanadi. Keyinchalik Madonnani bir ko'zli Dajjolning qiyofasiga kirganini ko'rmoqdamiz. Boshidagi toj esa korona, ya'ni koronavirusni tamsil qilmoqda. Bu qo'shiqning so'zlari ham juda ham qiziqarli. Kelajakka barcha bora olmaydi. Faqatgina bir qismimiz kelajakka bora olamiz. Bu gaplardan keyin maska taqqan odamlarni va hamma yoqni olov ichida ekanligini ko'rmoqdamiz. Keyinchalik Madonna o'yinchilarga puflaydi va barcha bu shamol ta'sirida o'lganini ko'rmoqdamiz. Bu sahnani zalda kuzatib turgan insonlar ajoyib show, super show deb Madonnani olqishlamoqdalar. Bu holatga kulsammi yoki yig'lasammi bila olmadim. Bu ayol bu yerda yaqinda hammangizni yo'q qilib yuboramiz. Kelajakka faqatgina bir qismingiz borasiz deb aytsa ham, u konsert zalidagi epifiz bezi ko'r bo'lgan insonlar Madonnani olqishlab, uni tabriklamoqdalar. Bu holatga esa izohni sizlarga qoldiraman. Bu videoni ko'rgan ko'plab insonlar bularning barchasi nazariya yoki uydirma deb o'ylashlari ham mumkin. Agar orangizda shunday insonlar bo'lsa, 440 Hz haqida chuqurroq ma'lumot to'plashlarini so'rab qolaman. 440 Hz qo'shiqlaridan shubhalangan odamlar bu narsadan o'zlarini himoya qilishni istasalar, telefonlariga 432 Hz musiqa playerini o'rnatib, musiqalarni ishonchli tarzda tinglashlari mumkin. Bu kabi videolarni davomini kelishini xohlasangiz, videomizga bir dona like bosish yetarli bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qiling.